Xorijda o'qiyotgan yoshlarimizdan umidimiz katta. Amerikaning Pensilvaniya shtati, Pensilvaniya davlat universitetining talabasiman. Bilim olish kerak bo'lsa, shu yuqtirilgan bo'lsa, Pensilvaniyada oladimi? Toshkentda olsa ham o'sha bilimni oladi. Qo'shma Shtatlarning Arizona davlat universitetida o'qiyman. Qaytib kelgandan keyin ish joyi tayyormi yoki qanaqadir muammolar bo'lib qoladi? Kelsa necha pullik lavozimga o'tiradi? O'rtacha kamida 20 million, 25 million oylik olyapti. Kitobga mehr bergan bolalarni boshqacha talqin qilishadi. Ishini yarmi tushgan, achki taqqan. Bunaqa gapingni gapirmagan bolalar. Hozir ham o'qiyapman. O'qiyotgan deyotganim yo'q. Qizimiz o'qishni bitirib keladi. Dehqonni o'g'liga tegmaydi bu. Menga qarang, to'xtamadik. Oling mikrofonni, gapiring mana hammasi savollarga javob. Bilim olishi uchun yaratilgan shart-sharoitlarga qarab shu davlatni kelajagi belgilanishi mumkin ekan. Bolani shu darajaga yetkizgunimgacha oldimda prezidentim turib berganda, mana men deb turib berdim.